Inson ulg'ayib, bola chaqa qiladi. Ularning tinchligi, fazlu kamoloti uchun har narsaga chidaydi. Uyqusiz kunlar o'tkazadi. Biroq ota-ona uchun bu sinovlar ichida farzandning azobi bilan berilgan sinov eng achchiq bo'lsa kerak. Navbatdagi xayriya murojaati Farg'ona viloyati Quvasoy tumanidan bo'ldi. Biz bu yerda o'z jigarbandining xastaligiga bazur bardosh berayotgan ota-ona va do'stining og'riqlariga sherik bo'layotgan insonlarni uchratdik. 17-yilda bolam operatsiya nima bo'lgan? Avariya bo'lishgan. Avariyadan keyin 4 oydan keyin ko'yni aynib olami yeganini qayt qilib shu darajada bo'ldiki, hech narsa yemay qo'ydi. Faqat tovuqni sho'rvasini suvini ichadigan bo'lib qoldi. Zavodga shekirgandi, institutni bitirib. Keyin biz buni olbormagan joyim qolmadi. Farg'onadagi hamma nimalarga analizlar topshirdik. Toshkentgacha olbordim. Analizlari yaxshi chiqurdi. Keyin oxiri Namanganda Saydanaga MRT-ga yozib berishdi. 4 oy shu kasalini topolmay yurdik. O'sha Namanganda keyin boshda opuq bilan chiqdi. Opuq boshida. Keyin uni Toshkentga yozib berishdi. Toshkentga Respublikanskiy neyroxirurgiyaga atki olbordik. Hatta operatsiya qilsak, ko'r bo'lib qolish mumkin, shal bo'lib qolish mumkin degan gaplarni eshitib biz rozi bo'lmadik operatsiyaga. Biz keyin Leningradga, Sankt-Peterburgga gamma-nuj degan nimaga jo'natishdi. Lucheviy terapiya ekan. Ashtga olib bordi, dadasi bilan birga borishdi. Boshdagi nimani ashtda davolatib kelishdi. Kelishdi-yu, bir oy, bir haftada kelishdi. Kelgandan keyin oyoqlari oqsab uyushgan holda keldi bitta oyog'i. Shu oqsa-boqsa bir oy ichida ikkala oyoqlar butunlay uyushib qoldi, yura olmay qoldi bola. Keyin yana o'sha Sankt-Peterburgga yana murojaat qildik. Nimaga bunaqa bo'ldi? Deb nima qilsak, murojaat qilsak, ular aytishdiki, bizga MRT qilib jo'natinglar, pozvonochnikda deyshdi. Pozvonochnikda MRT qilib yana jo'natsak, yana tezda olib kelinglar, yana o'sha nima paydo bo'pti, belda deyshdi. Keyin biz yana bu bolam yuralmaydi, dadasi o'g'lim uchalamiz ketdik endi. Yana Sankt-Peterburgga ketdik, bordik. Hatto 50 kun turdi, 26 kun lucheviy terapiya bo'ldi. Hech qanaqa o'zgarish yo'q. Hozir mana ko'zini ham bitta ko'zi qovog'i tushib qolgan, ochilmayapti. Ishtahalari uncha yaxshi emas. O'tgan yili mana yanvardan beri shu bolani kasalini obormagan joyimiz qolmadi. Davo topolmayapmiz. Mani ichimdan o'tgan dadasi ekanamiz. Dadasi davleniya bo'lib qoldi. O'zi davleniya edi. Har kuni davleniyasi oshadi. Man endi o'zimni ichimdan o'tganimni o'zim bilaman Xudodan. Kecha kunda so'rayman. Na uyqumda halovat bor, na ovqat yeyishimda halovat bor. Endi bolam uchun Xudodan tilayapman. Xudo nima deyman? Xudodan tilayapman kecha kunda. Endi ona baribir hech kim bolamni bolasini kasalligini hech kim ko'rmasin. Hech qaysi ona qarindoshlardan oldik, qo'shnilardan oldik qarz ikkinchi borganimizda. Hozir endi uchinchisida nima yo'q. Pul mablag' topa olmasdan mana o'tiribmiz. Endi nima qilishimizni bilmay, o'shaning uchun yordam beringlar, iltimos. Bemorning xastaligi ko'rinishidan ham ma'lum edi. Xurshidbekning ota-onasi bilan suhbatlashganimizda farzandining davo topishi uchun Hindistonga borishi va operatsiya qilinishi zarur ekan. Zarur muolaja va operatsiya uchun 10 ming AQSh dollari atrofida mablag' zarur ekan. Aziz vatandosh, Xurshidbekning tuzalib ketishida o'z hissangizni qo'shing. Bu yordamimiz bilan butun umr shu yigitning tashakkuriga erishsak, ne ajab. Ehson qilishdan charchamang. Himmatingiz yanada baland bo'lsin. Zotan Parvardigor yaxshi niyatda boshlagan ishlarimizda to'g'ri yo'l ko'rsatib, madad berishi shubhasiz.